Pachkada 80 donadan mana tayyor. Assalomu alaykum, penoblokchilar. Mana пена tabletka, sifat zo'r. Xo'p, bir donasi bitta заправка ga. Sifatini hozir sizlarga ko'rsatib ham beramiz. Assalomu alaykum, o gruppa ahli, mana yangilik kelibdi. Ana shu oka bitdilar, parashyotchi oka mana o'zi ishlatibdi. Xudo xohlasa, mana buni ana shu suvga eritib narka 40 minut oldi. Mana, xudo xohlasa. Mana o'zi suvga quyibdi. Suv ochamiz kranda. Mana suvga eritirar ekan buni. Водопровод oddiy suvi, sovuq suvga ekan, issiq suvga emas ekan. Mana, xudo xohlasa, ko'pirishlari yaxshi. Yaxshi bo'lsa hammalarga aytamiz mana. Biz tayyorlab, g'ishtlarni ham o'lib tashlab yuboramiz sizlarga, xudo xohlasa. Mana 40 minutda eriydi debdilar. Xudo xohlasa erisa mana nima qilamiz? Xudo xohlasa mana. Yana bundoq nimaga tashlab, yana tashlaymiz video qilib. Oka, mana bu suvga eritib qo'ydim 40 minutdan keyin ana unga qo'yaman gaz ballonga. Bo'ldi. Oka, ko'pigi mana zo'r ekan mana. Qattiqligi ham zo'r mana. Xudo xohlasa mana. Qattiqligi ham o'ta go'zal. Mana ko'pigi ana shu yangi chiqqan narsani effekti zo'r ekan mana, xudo xohlasa. Mana ko'puklari zo'r, xudo xohlasa mana. Qattiqligi o'ta go'zal. Mana yaxshi ekan oka omalar. Bo'ldi. Mana oka, xudo xohlasa mana chiqqan g'ish shu yangi quygan nimalarimiz mana oka. Qattiqligi ham zo'r ekan oka mana. O'ta qattiq mana oka g'ishlari. Qo'l umuman kirmaydi mana. Majburlasangiz ham mana oka kirmibdi mana oka. G'ish zo'r, xudo xohlasa oka. Effekt berdi inshaalloh mana. Qurishiga gap yo'q oka, buni nimasiga qattiqligiga mana. Buchalari ham zo'r, xudo xohlasa mana oka g'ishi. Qattiqligi zo'r ekan oka mana mana. Qo'lim mana tiqib quritdim mana, ko'rsiz mana majburlasa ham kirmibdi oka mana. Mana. Mana oka. Mana oka. Umuman miq demibdi oka. Zo'r, xudo xohlasa mana. Qattiqligi zo'r oka. Mana qo'libdan chiqishi oka mana. Qo'libga umuman 1 gram yopishmas aka oka mana. Mana g'ishi. Qattiqligi zo'r oka. Qo'tishi ham tez aka oka. Zo'r oka. Ish beradi xudo xohlasa.